Assalomu alaykum do'stlar, men o'zim tug'ilib o'sgan joy Samarqand viloyati Ustxon tumaniga keldim. Mana ko'ryapsizlar, bolalar mazza qilib o'ynayapti. Xuddi mana shunday biz ham o'ynab katta bo'lganmiz. Endi mana shu qizlarimizni Sariq uni to'y brendi ostida ishlab chiqarilayotgan Happy Box o'yinchoqlari bilan xursand qilmoqchiman. Ketdik. Hoppa! Ha, bolalar nima gap? Sovg'a bor, kelinglar, sovg'a, sovg'a. Sovg'a beraymi? Mayli, Sariq uni to'yidan sizlarga sovg'a olib keldim. Rispul degan hamma do'konda bor. Bizlar bilan dilerlik, hamkorlik qilmoqchi bo'lgan dilerlar viloyatdagi Toshkent shahridagi mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qiladi. Sizlarga hozir o'yinchoqdan beraman. Sizlar o'zingizlar fikringizni aytasizlar, bo'ldimi? Qalay ekan? Zo'r. Zo'r. U menga bunaqa chiqdi. Zo'r ekan? Qalay ekan? Zo'r juda. Zo'r. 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 U menga mana do'stlar, Sariq viloyati Toys Respublikamizni barcha nuqtalardan, barcha do'konlardan topishingiz mumkin. Biz bilan hamkorlik qilmoqchi bo'lgan viloyatdagi va Toshkent shahridagi dilerlar pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bizga bog'lanishingiz mumkin. Sariq viloyati Toys, bolajonlar tabassum. Chao!